yanımızda Bakır Gerhan'da. İki yıldır ki hazır ki vakti fermerler maktabı Respublikamızda faoliyat yuritayapti. Fermerlar maktabining bugungi kunda natijalari juda katta. Birinchi o'rinda yoshlarimiz orasida qishloq xo'jalik sohasiga bo'lgan qiziqishni ortishiga sabab bo'ldi. Ikkinchi o'rinda yoshlarimizni doimiy ish bilan ta'minlanishiga juda katta imkoniyatlar yaratib beryapti. Yaxshi tarafi 40 kunda 5 yarim kilogram oziq iste'mol qiladi. 3 kilo 200 gram tirik oziq yeyapti. Fermerlar maktabini internet sahifadan ko'rib o'zim qiziqqanligim sababli shu tanlab keldim. Endi xudo xolisa shu yerda chuqur bilim olib, yaxshi o'rganib, katta fermer bo'laman. Uyimda tepitsamiz bor 6 ta. O'shani yaxshiroq bilish uchun bitta o'qib, bilim orttirib, yaxshi mutaxassis bo'lish uchun topshirdim. Birinchi so'rovnomadan o'tdim, keyin SMS bordi. Suhbatga keling deb. Kecha kelib yo'q joylashdik. Bugun birinchi kun. Sharoitlar men o'ylaganimdan ham zo'r ekan. 3 mahal ovqat beryapti, ertalab kechga betda. 60 minut dars bo'lgandan keyin pistanaga chiqaryapti. U yerga chiqsak kofe kollar hamma narsa sharoit bor. Argentinadan iqlimi soya yetishtirish bo'yicha masalan, o'shanga moslashgan. Biz farqli soya olamiz. O'zbekistonda esa unday. Bizda tuprog'imizda namiyat yo'q. Mikroelementlar ichki. Fermerlar maktabining 6-chi mavsumiga start berildi. 5-ta mavsum davomida 585 dan ortiq tinglovchilar bitirib, 3 xil sertifikatlar oltin, kumush, bronza sertifikatlari bilan taqdirlandi va o'sha bo'yicha ishlarini olib boryapti. Bizda asosan 5-ta modul bo'yicha o'qitiladi: chorvachilik, parrandachilik, sabzavot va polizchilik va uzumchilik modullarida o'qitiladi. Fermerlar maktabida 6-chi mavsumda 1,5 mingdan ortiq tinglovchilar arizalar topshirib, o'shalardan 150 nafari suhbat jarayonida saralab olinadi. 5-ta hududda ochilgan bo'lib, Andijon, Termiz, Nukus, Samarqand va Toshkent viloyatida ochilgan bo'lib, har bir hududda 30 tadan tinglovchilar qabul qilib olinadi.